Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda ushbu kanalda AdSense'ni qilishimiz kerak. AdSense'ni keyingi bosqichi deb atasak ham bo'ladi. AdSense bosqichlab qo'ysak bo'lar ekan, birinchi, ikkinchi bosqich deb. Xo'p, keyingi bosqichi hozir bu yerda do'stlar, bilasizlarmi? Pasport jo'natishimiz kerak shu bosqichga kelgan. Birinchi hozir ma'lumotlar to'g'rilab olamiz. Bular hamkorlarda bor, shuning uchun xizmatlar tekin. Oldin to'lov qilganlar chunki. Xo'p, mana shu kanalda o'z umumiy holatda sizlar bilan bir insonning nomiga o'tkazamiz. İyi. Kanalda linki taşıp koyayım bana. Hop, ben boş kınarsa kılıçdım bittim. Hop, rasımda, ona naçet kini öpkasını basasın. Hop, kim kınarsa dostlar? Hozu ben, sın familiyanı. Bana bir adam az yazıldım ki, yok olup koptu. Oruzi, ev, araca, vale. Benimki şuna kazılı yanadı. Bolda. Hop, ben bitti azı paralel ravişte boş kışam kılıyım ben, çünkü. Ha, bu mesler. Xo'p, bitta manzillar to'g'rilab bo'ldik do'stlar. Endi sahrant knopkasini bosamiz. Hozir 1 minut. Xo'p, bu yoqdan endi lichni informatsiya deganda bosasiz. Xo'p, keyingi narsa, bu narsa ketdi do'stlar. Endi bizga pasport kerak. Pasport qilish uchun premierani bosamiz. Xo'p do'stlar, mana shunday umumiy holatda AdSense bo'yicha muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, hammasini polni AdSense bosasiz, hamma yoqda 200 ming so'mga hal qilib beramiz. Shunaqa. Xo'p, bitta bir nimalar chiqib o'tibdimi? Xo'p, bitta chunki nimadir xato qilganlarda oldim. Xo'p, bitta bosamiz, bugun bir-birta bosamiz. Hamma pasportda turib uzatib tashlashim kerak. Robotsil to'lib ketadi, shunaqa. Men kerak, uzatib tashlayman, oro-orada tozalab turaman, o'z ko'pchilik bilan. Xo'p, bitta Atprivate knopkasi bosiladi. Xo'p, bu hal bo'lguncha. Xo'p, endi aka sal pastroq chiqasiz. De pastroq chiqib, men rasm tashlayman. Xo'p do'stlar, umumiy holatda AdSense polni nasroq 200 ming so'mga xalq qilib beramiz, darslik, pastlik hammasini beramiz. To'lovlar qanday qilinadi? To'lovlar umumiy holatda bizda Telegram manzilimiz bor, videosida hammasi keltirilgan, o'shani bosib, men yoki Kamron bilan bog'lanib, bemalol ishni hal qilsanglar bo'ladi. Xo'p do'stlar, bu ish hal bo'ldi. Xo'p, kanal egasiga endi umumiy hol qarang. Menga siz kanal egasi 1 2 3 1 mart sanasi yozasiz, agar pin kodingiz kelmasa. Umumiy holat ertaga pin kod yo'liga chiqib ketadi. Hozircha ishlar hal. Qolganini 1 mart sanasi gaplashamiz. Hozircha ish tugadi.